Misol uchun Toshkent Samarqand yo'li dan hozir bir 150 kilometr tezlikda yuradigan bo'lsa bir 2 soatda manzilga yetish imkoniyati mavjud bo'ladi. Demak, hozir 150 kilometr soat tezlikda yuriladigan bo'lsa, shunda bu tezlik chegaralanmaydi bu yo'nalishlarda. Takliflarga ko'ra asosan o'sha 150 kilometr demak tezlikda yurish nazarda Bu tutilyapti. maksimum yoki minimum? Hozircha maksimum deyilyapti. Endi yo'lni salohiyat Minimumi ham bormi buni? minimumi Toshkent Samarqand yo'lida demak tog'li hududlar Toshkent joniga nisbatan kamligi sababli bu bo'yicha menimcha minimum hali ko'rmadim hisob kitoblarida, lekin Toshkent Andijonda 60-70 kilometr unaqa Qamchiq dovonidagi tunneldan o'tishda nazarda tutilgan. Maksimumchi Andijon yo'nalishida. Bunda ham 120-150 kilometrda harakatlanish mumkin. Bunda ham taxminan 2 barobarga demak vaqt Vaqt qisqaradi. qisqaradi. Endi to'lovi qancha bo'ladi buni? Toshkent Samarqandniki va Toshkent Andijon yo'nalishi bo'yicha hozirgi kunda dollarga agar qiymat yuzasidan hisoblaganda. Taxminiy hisob kitoblariga ko'ra endi 3 bo'limga bo'linganda Toshkent Angren Qo'qon va Qo'qon Andijon bo'lingan. Bu bo'yicha yana hisob amalga oshiriladi. Dastlabki hisob kitoblariga ko'ra, hop 5 dollar atrofida hisoblangan Besh jahon bandi. dollar Toshkentdan qayergacha? Toshkentdan Andijongacha 340 kilometr yo'l. Toshkentdan Angrengachacha. Toshkentdan Angrengacha 1,7 dollar adashmasam. Yana Qo'qongacha? Qo'qongacha hop 20 2 dollar. Undan u yog'iga yana 1,6 dollar adashmasam. Taxminan 5 shu 1 dollar atrofi umumiy yo'lni narxi bo'ladi. Samarqand yo'nalishicha? Samarqand yo'nalishi bo'yicha men hozir Toshkent Andijon haqida gapirganda ham yengil avtomobil nazarda tutdim, asosan shu harakatlanish vositasi bo'lganligi uchun. Yukini ham, yuk avtomashinalarini Yuklar ham bo'yicha ko'rsangiz. sal yuqoriroq bo'ladi, adashmasam. Hop 20 dollar atrofida bo'lishi kerak. Demak, Desam. Toshkentdan Andijonga yetib borgungacha bo'lgan yuk avtomashinasi agar pullik yo'lagidan yuradigan bo'lsa, yo'l uchun 20 dollar to'laydi, to'g'rimi? Shunaqa bo'ladi. Toshkent Samarqand keladigan bo'lsak, u ham 5-6 dollar atrofida edi, ya'ni 300 kilometr yo'llik masofa uchun dastlab hisob kitoblarga ko'ra. Bu bo'yicha demak yana bir texnik iqtisodiyotlar amalga oshiriladi. Bu ancha batafsilroq. Bunga ham taxminan 1 yil menimcha vaqt yetadi hisob kitoblar uchun.